İctimai tarmoqlarda fuqaro va gay xodim o'rtasidagi tortishuv videosi tarqaldi. Videoda ko'rinishicha gay xodimi fuqaroga nisbatan qo'pollik ishlatgan. Holat yuzasidan rasmiy ma'lumot kutib qolamiz. Bu muomalangiz normal ekan. Remey uchun mayli, xop chiqmayapti deb chiroyli muomala qilsam, ot bit turaman, sindiraman ot telefoning uchun, deyman. Vallohi qanaqa muomala qilganingiz yo'q. Aziz yurtdoshlar, sizlarga sifatli va arzon Namangan darvozalarini taklif qilamiz. Siz xohlagan dizaynda yasab beriladi. O'zbekistonning barcha hududiga yetkazib berish va o'rnatish mutlaqo bepul. Batafsil quyidagi raqamlar orqali ma'lumot olishingiz mumkin.